assalomu alaykum aziz muxlislar bu yerda ko'rib turganingizdek eski yigirmanchi asr qoldiqlari sifatida qolgan bu fantan jizzax viloyati tog'li hududdagi bog'ni fantanlari va o'sha istiqlol istirohat bog'iga keldik hozir qayerga borsam ham o'sha nimalar yodimga kelyaptida stalin davri ya'ni yigirmanchi asr qatag'on davrlari o'sha hayolimdan ketmay qoldi to'g'risi biz qaysi davrda qaysi zamonda yashayotganimizni unutib qo'yyapmiz помо to'g'ri ikki og'iz nojoya gapi uchun o'shani shunday qilyapsizlar lekin kecha toshkent shahri hokimi to'rt og'iz noto'g'ri gapirdi hech kim hech narsa demadiki yo to'g'rimi o'sha qonunni kon qaysi bir belgilab qo'yilgan joyida borki o'sha narsa respublika konstitutsiyasini ko'rsatsin undan keyin ha qonunda bor ekan majburmiz bo'ysunamiz deymiz bizni mana men yashirmayman endi menga ham farq yo'q qani ob borib qamanglar qani ko'ray qani meniham hozir uh, abdukarim mirzayev turkiyada deportatsiya ishlari bilan uh... ishlari bilan emas deportatsiya ishlari olib borilmoqda abdukarim mirzayevga nisbatan bu narsa uchun kerak bo'lsa men bosh ko'taraman sababi o'sha o'sha abdukarim mirzayevdek agar ilmi bor insonni topib o'sha ilmli insonga o'sha narsalarni ko'rsatilsa unaqa bo'lmaydi negaki masalan yo'q unaqa emas balki lekin men shunaqa deb o'ylayman nega masalan yigirmanchi asr qoldiqlari sifatida ko'rsatyapman bizni masalan davlat masalan ertaga buni ustalar keladi va mana bu yerlarni yamaydi uyoq bu yog'ini to'g'irlaydi usti yangi bo'ladi xullas lekin ichi baribir osha yigirmanchi asrdan qolgan bo'ladida o'shaning uchun men mana shu fontanga o'xshatdimdla ochiqlik siyosati o'zlaring aytdilaring xo'p u bir nojo'ya gapirmadi yomon so'zlamadi aytayotgan so'zi shu bo'ldiki endi bilmadim sizlar qanaqa o'ylaysizlar qanaqa fikr qilasizlar qanaqa zikr qilasizlar man buni bilmayman lekin atak bu narsa noto'g'riligini yuz foiz bilaman nega unday nega bunday yigirmanchi asrdan qolgan qoldiqlar baribir ketmaydi stalinni qancha yomon bo'lsa ham o'sha paytda mart oyida o'lgan bo'lsalar mart oyida juda yig'lab kuzatdilar yig'lab butun rossiya yig'ladi kerak bo'lsa o'zbekistonda yig'laganlar ham bugun stalin o'ldi bobomiz endi nima qilamiz deb yig'lagan insonlar bo'lganligini hammamiz bilamiz o'shaning uchun endi bu narsalar balkim men aytayotgan gaplar noto'g'ridir lekin bu meni shaxsiy fikrim yana qaytaraman bu shaxsiy fikrim xayr sog' bo'linglar